Assalamu alaikum aziz yurtdoshlarimiz, aziz vatandoshlarimiz, рамыс. Добрый день, уважаемые друзья, всем привет. Раз вас приветствует на моем канале. Уважаемые друзья, новость по этому по поводу продления указа. Мы все знаем, что от 15 ой, от 18 апреля был подписан указ президентом Российской Федерации Владимиром Владимировичем Путиным за номером 274, да, что с 15 марта по 15 июня там можно было шлять, ну, ряд, то есть без патента можно было шлять трудовую деятельность, работодатели имели право без патента также привлекать трудовых иммигрантов. Потом этот указ от 15 июня, который вступил в законы силы 16 июня, продлили до 15 сентября номер указа 392. И вот сейчас Москва, то есть МВД, вышла с инициативы о продлении данного указа до 15 декабря. Поэтому сейчас рассматривается и, думаю, до 15 сентября данный указ продлят. Останется, думаю, там, как они рассматривали, что без изменения все в таком же духе. То есть до 15, до 15 декабря продлят вот данный указ, так как границы еще непонятно откроют или нет. Поэтому будем ждать, уважаемые друзья. Ну, скоро выйдет указ, также Путин, Владимир Владимирович Путин подпишет, и продление будет до 15 декабря. Там все останется, также иностранные граждане имеют право легализоваться, зарегистрироваться, встать на миграционный учет по месту пребывания, <coughs> и также потом подать на патент документы всем сейчас всех ставят на миграционный учет, то есть пишут заявления, то есть катают пальцы, отпечатки пальцев и все, ставят на миграционный учет, потом после этого данный иностранный гражданин может собирать все документы, необходимые для подачи патента, да, и подают документы на патент. Я не лейбор, худоуса, MVD içkişler bölümü inisiyatifimle çıkıştı. Ee, ama böyle de 2020 18 inç 274 sonlu bilen Ukaz Prezident Farmanı çıkandı, kol koyandı. Ee, um, um, şu 15 Mart'tan, to 15 inç geçe e, Horici Bez patent, patentsiz işler mümkün edi. Keyin 15 inç bu Farmon çözüldü. Sintiabr geçe o'n beshinchi sentyabrgacha hozir ichki ishlar bo'limi инициатива предлага предложение qilishdi nimaga правительствоga hozir endi xudo xohlasa shu farmon cho'ziladi yana o'n beshinchi dekabrga cho'ziladi lekin bu farmonda o'zgarish kam bo'ladi endi xudo xohlasa o'n beshinchi sentyabr shu o'zgarish bo'lishi kerak o'zgarishi shu patent bilan ishlanadi patentsiz bo'lmasa kerak hozircha mvdni совещанiyasida aytildiki o'zgarish bo'lmasa ham kerak shu holatda просто o'n beshinchi dekabrgacha cho'ziladi shunaqa yangilik aziz do'stlar hozir kutamiz o'n beshinchi bu farmon qo'l qo'yiladi prezident Fidira, prezident rossiya federatsiyasi vladimir putin bu farmon chiqqandan keyin shu holda yana o'n beshinchi dekabrgaha ketaveradi va agarda kim noqonuniy yurgan bo'lsa rossiya territoriyasida xorijiy fuqaro принимаий qabul qiluvchi tomon bilan migratsiyn bo'limiga borib registratsiyani qilib barmozlarini topshirib va patent top ad, patent Ke keyin patentga topshirsa bo'ladi ko'p savol beradi patentga mumkinmi yo'qmi deb shu savolga ichki ishlar bo'limiga boriladi migratsiya bo'limiga borgandan keyin barmoqzlarini topshirib принимающи сторона заявление yozadi qabul qiluvchi tomon kim uydan kim uyni nima yashasangiz снимать qilsangiz va keyin hamma dokumentlar hujjatlarni yig'ib patentga hujjatlarni topshirishingiz mumkin ikki yil bez registratsiya yurgan uch yil besh yil yurgan hozir hammani registratsiyaga qo'yishyapti va ko'chada ushlagandan keyin kecha bir ukaxonamiz ushlab olgan ekan moskvada militsiya xodimlari registratsiyang фальшивый deb olib borib tiqib qo'ygan ekan biz video video konferensiya orqali telefonlashdik ularga tushuntirdik va qo'yib yuborishdi sizlarni agar ushlasa uch soatdan yigirma yetti точка besh

registratsiya фальшивый degan bo'lsa agar mils xodimlari ko'chada ushlasa putin ruxsat bergan deyish kerak ukaz qo'ygan deyish kerak registratsiya регистрации to o'n beshinchi sentyabrgacha yana qo'shib qo'yinglar dekabrgacha cho'zar ekan deb shuning uchun hech qachon qo'rqmanglar milsiya xodimlari ushlaganda o'zinglarni четкий qilinglar hech narsadan qo'rqmanglar o'zinglarni huquqlaringn bilinglar registratsiya фальшивый degan bo'lsa mana registratsiya qo'limda qana qilib доказать qil bazaga kiritganmi kirib sizlarni emas registratsiya qilingan tamom bormi yo'qmi sentyabrgacha mumkin hammaga aziz do'stlar sog'lik tilayman xudo xohlasa endi bu yangilik hozir endi Melisa MVD tomonidan bu narsa inниtsиативаa nima qilingan правительство правительство hozir ko'rib chiqib xudo olsa, указ chiqadi prezident 15-dekabr cho'ziladi hammaga sog'lik tilayman salomatlikman sog' bo'linglar yana ko'rishguncha aziz do'stlarые друзья берегите себя своих близких Будьте здоровы. До новых встреч, друзья.